xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Assalomu alaykum. Afg'oniston uchun o'zbek tilidagi maxsus dasturimizda Feruza Rahmon. O'ngimizdagi yarim soat davomida Qunduz shahri yaqinidagi janglarda o'nlab mardum qurbon bo'lgan. Xuddi shu manzarada Amerika harbiylari ham Qunduzda ikki askarlarni boy berganliklarini aytib chiqishgan. So'nggi tafsilotlar va satihdagi vaziyatga yaqindan bir nazar. Bu haftalik so'zsizgi dasturimizda esa milliy birdamlik hukumat saflaridagi navbatdagi ziddiyat va buning ehtimoliy oqibatlari tahlili BBC to'lqinlarida biz bilan birga qoling. Avvalgi jahon yangiliklarining qisqacha majmui bilan hamkasb bilan Luiza Iskandariy. Marhamat, Luiza. Assalomu alaykum. Afg'on rasmiylarining aytishlaricha, Qunduz atrofida Tolibon bilan afg'on amniyatli kuchlar o'rtasida kechgan janglar oqibatida yosh bolalar va ayollar dohil kamida 30 nafar tinch aholi halok bo'lgan. Ularga ko'ra, janglar afg'on xavfsizlik kuchlari ba'zi mahalliy Tolibon qo'mondonlarini qo'lga olish amaliyotini yo'lga qo'yganlardan so'ng boshlangan edi. Bundan sal avvalroq Afg'onistondagi NATO kuchlari vakolatxonasining aytishicha, afg'on qurolli kuchlarga yordam bergan ikki amerikalik harbiy halok bo'lgan. Janglarda afg'on urdusi tomonidan 4 askar o'ldirilgan. Tinch aholi vakillari otishmada qanday halok bo'lganlari haqida aniq tafsilotlar yo'q. Afg'oniston tahlilchilar tarmog'i nomli tashkilot tadqiqotiga ko'ra, asossiz hujjatlar va noto'g'ri tarjima tufayli Amerikaning Guantanamo qamoqxonasida ularga qo'llangan qiynoqlar orqali iqror bo'lishga majbur bo'lgan 8 afg'on vatandoshi qolib kelmoqda. Shuningdek, mazkur tashkilotga ko'ra, amerikaliklar hozirga qadar afg'on mahbuslarning ayblarini isbotlashga qodir bo'lishgani yo'q. Londonda joylashgan Oliy mahkamaning qaroriga ko'ra, Britaniya hukumati mamlakatni Yevropa ittifoqidan olib chiqishga qaratilgan harakatlarni yo'lga qo'yishdan avval parlamon tasdig'ini qo'lga kiritishi lozim. Shuningdek, Oliy mahkama hukumat parlamon tasdig'idan o'tmasligi uchun qirolichaning imtiyozidan foydalanishi mumkin deya da'vo qilayotgan tashabbuskorlar guruhining harakatlariga taqiq qo'ygan. Hukumat bunga qarshi shikoyat ilgari surishni rejalamoqda. Iroq qurolli kuchlariga ko'ra, Mosulning sharqiy qismlarini qo'lga kiritishga muvaffaq bo'lgan maxsus kuchlarga DOIŞ jangarlari bir necha hujum qilish urinishlarida muvaffaqiyatga erishganlari hozircha yo'q. Hujumlar DOIŞ rahbari Abu Bakr al-Bag'dodiyning audio murojaatidan bir necha soat o'tgandan so'ng boshlangan. Lubnonning yangi saylangan jamhur raisi Michel Aoun Saad Haririga bosh vazir sifatida hukumat tuzish taklifi bilan chiqdi. Hariri janoblari sunniylarning yetakchi siyosatchisi bo'lib, o'tmishda bosh vazir vazifalarini bajarib kelgan. Misrda milliy pul birligi erkin savdoga qo'yildi. Aynan bu qadam orqali rasmiylar Misr iqtisodiyotiga ishonch hosil qilishni ko'zlamoqda. Xalqaro moliya jamg'armasi Misrga qo'ygan 12 milliard dollarli qarzni ajratish shartlaridan biri aynan ana shu milliy pul birligining erkin savdoga qo'yilishi edi. Rahmat, Luiza, siz BBC to'lqinlarida jahon yangiliklarining qisqacha majmui bilan tanishdingiz. Dasturimizni kunning eng muhim yangiligi bilan boshlasak, demak, Kobuldan olingan xabarlarga ko'ra, Qunduz shahri yaqinida kechgan qaqshatqich janglarda o'nlab oddiy mardum qurbon bo'lgan, ularning oralarida, demak, ayollar va bolalarning ham borliklari aytilmoqda. Hozir men bilan Skype aloqasida Kobuldan hamkorim Fazil Ahmad Yolg'iz. Demak, Fazilxon, bu janglar qanday kelib chiqqan, buncha sondagi tinch mardum qanday qilib qurbon bo'lgan, tafsilotlar bizga ma'lummi? Qunduz viloyatining mahalliy rasmiylarining aytishlaricha, kuni kecha soat 10 atrofida shu Qunduz shahri yaqinida joylashgan Buzi Qandori deb atalgan mintaqada harbiy amaliyot afg'on maxsus harbiy kuchlari tomonidan yo'lga qo'yilgan ekan. U Tolibonni tutish, bu yerdan Tolibonni yo'q etish uchun, natijada Tolibon va afg'on amniyati kuchlari orasida otishmalar
boshlanib ketgan va afg'on amniyati kuchlariga qarata Tolibon o'q ochgan. Undan keyin bu afg'on amniyati kuchlari havoyi yordam talab qilgan, natijada u yerda havoyi hujumlar bo'lgan. Mana shu jarayonda 30 tinch fuqaro halok bo'lgani afg'on ya'ni amniyati Fazil kuchlari. Buncha sondagi mardim o'zaro janglarda, yerda olib borilgan o'zaro janglarda emas, havo hujumlari oqibatida qurbon bo'lgan. Shundaymi? Endi bu biz Qunduz viloyatining viloyat hokimi so'zlovchisi bilan aynan shu masalani o'rtaga qo'ydik, u bilan suhbat qildik va aytdik, go'yo Tolibon aholi uylariga kirib olgan ekan va u yerdan kamin sifatida foydalangan, natijada mana shu otishmalarda bu 30 tinch fuqaro halok bo'lgan va 25 tinch fuqaro ham yaralangan dedi. Endi bu masala hozirga qadar ham aniq emaski, go'yo bu havoiy hujumda halok bo'lganmi bu 30 tinch fuqaro yoki shu yuz bergan vaziyat shunday ekan otishmalarda. Vaziyat shunday ekan, hozir yuz bergan hodisa yuzasidan mas'ullar tomonidan tekshiruv ishlari yo'lga qo'yilganmi Fazil? Boshlandimi? Afg'on amniyati kuchlari shu mahalladagi afg'on amniyati kuchlari aytdik, yo biz shu hodisani aniqlash uchun bu 30 tinch fuqaro qanday halok bo'lganini aniqlash uchun mahallada bir hay'at jo'natamiz va tadqiqot uchun hay'at tayin etilgan, keyin natijani e'lon qilamiz deb aytdi. Ayni holda Afg'oniston Jamhur raislik saroyi ham bir bayonot tarqatib, bu hodisani qattiq qoralab chiqqan va bu tinch fuqaro qanday halok bo'lgani borasida tadqiqot o'tkazilishini so'ragan. Ayni holda Afg'oniston hozir Satxdagi vaziyat qanday Fazil? Janglar tinganmi, orom bo'lganmi vaziyat? Hozir endi janglar tingan, chunki o'zingizga ma'lumki, bundan oldin Tolibon qurollari Qunduz shahriga hujum qilgan edi, ayrim hududlarni o'z nazoratiga olgan edi. Bu necha haftadan beri shu kecha tomondan afg'on amniyati kuchlari tomonidan harbiy amaliyotlar o'tkazilib kelmoqda, lekin hozir u yerda vaziyat tinch, lekin aholi jiddiy norozilik namoyish bildirib, bu hujum omillari mahkama bo'lsin, aniqlansin degan fikrlarini bildirganlar. Kattakon rahmat Fazil Ahmad yolg'iz edi. Demak, Kobuldan hamkorimiz Qunduzdagi so'nggi jang tafsilotlari haqida. Demak, navbatni so'zsizga dasturga beramiz. Demak, bu haftalik jonli muloqotimiz Jumhur rais birinchi muavini general Abdurashid Do'stovning Jumhur raislik saroyiga qaratilgan keskin tanqidlar va bunga ularning xuddi shu ohangda bergan javobi atrofida bo'ladi. Demak, bu kabi holatlar sizni nazaringizda nima uchun so'nggi paytlarda qayta-qayta bo'y ko'rsatmoqda? Bu nimalarga dalolat qiladi va hali yo'li topilmasa buning oqibatlari qanday bo'lishi mumkin? Bu milliy birdamlik hukumat tarkibidagi ziddiyatlar degan savollar atrofida. Demak, biz muloqotimizni boshlamoqchimiz va eng avvalo shimoliy Tahor viloyatidan tinglovchimiz Atiqulla Erkin bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum Atiqulla. Endi Atiqullajon, mana Kobuldagi Atiqullajon, siz meni eshitasiz? Eshitaman, men ham o'zimni salom sizga taqdim qilaman, buyuring. Endi mana Kobuldagi so'nggi vaziyatdan xabaringiz bo'lsa kerak. Milliy birdamlik hukumati tarkibida, demak, ziddiyatlar bo'y ko'rsatdi, yoki hafta oxiriga kelib yumshaganda ham bo'ldi. Umuman qayta-qayta bo'y ko'rsatgan bu ziddiyatlardan bir afg'on mardim sifatida, javoni yigit sifatida qanchalik xavotirdasiz? Bu bir men emas, hamma mardim xavotirga. Bir hukumatning kattakonlari ma'un rajmur arasida bu kelishuv bo'lmasa, bir etminon bo'lmasa, bir aqida bir bo'lmasa, ikkoviga bu mardim qanday bo'lib nima qilar ekan, bularni qabul qilsin, so'zlarini qabul qilsin, bularning hukumatdorligini qabul qilsin. Hamma xavotirga bu hukumatning, bu mardimning oxiri qanday bo'lar ekan, oqibati qanday bo'lar ekan deb ham barcha xalq hozir xavotirga. Biz hozir javonlar hammasi sarosima bo'lgan, ikki tomon bo'lsa, katta urushlar yuzaga kelsa, Iroq turgani vaziyati bizani ustimizga kelmasa deb ro'zma ro'z mardim xavotirda bo'lib ketyapti. Buning ma'zlani hal qilish, bu o'rtaga hayot mavzusi bor, janob do'stimning hayotining xatarga tushishi katta bir gap. Kattakon rahmat Atiqullajon fikrlaringiz uchun. Demak, biz hozir Mozori Sharif shahridan tinglovchimiz doktor Najib Korgar bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum doktor sohib. Doktor sohib, assalomu alaykum. Va alaykum assalom doktor sohib. Endi mozor mardimini nazarida bu milliy birdamlik hukumati a'zolari qanchalik jadallik bilan bir murosaga borishlari kerak, bu muammoga hal yo'lini topishlari kerak. Mozor mardim bu xususda qanday fikrda doktor sohib? Albatta, shunday, bilasiz, Mozor Sharif shamol viloyatlarini markaziy shahri bo'lgan, chunki bu yerda hamma o'sha iqtisodiy bir shahar ham shamoliy viloyatlarda Mozor Sharif bo'lib kelgan. Mozor Sharif ma'lumi voqean bundan juda ham ko'p fikrlari mushavash bo'lgan, oxirgi bo'lgan holatlardan, oxirgi bo'lgan o'tgan urushlardan qolaversa bu
prezidenti birinchi o'rinbosari janob Abdurashid Do'stov bu kishi o'zlari borib urushgan va bular bunday nimaga duchor kelgan, keyin bular o'zlarini muzayilarini tarqatib bizga eshitdik, juda bir xavotirli gaplar aytib o'tdilar. Agar bular aytgan gaplari hammasi haqiqat bo'lganda, voqean Afg'oniston mardimi uchun juda ham bir bu qiyin bir vaziyat ekan bu. Oyanda bizni biz yaxshi ko'rmayapmiz. Agar shu shaklda davom etsa, yana Afg'oniston xalqi juda ham yomon qiyin kunlarga qoladi deb o'ylayapmiz. Chunki bu yerda bir xil nimalar bo'lmayapti. Prezidentni atrofidagi odamlarga ishonch bo'lmayapti. Kattakon rahmat sizga, doktor Sohib, fikrlaringiz uchun. Demak, biz hozir Skype orqali tinglovchimiz Muhammad Afg'on bilan bog'lanamiz. U kishi hozir Dubayda. Assalomu alaykum, Muhammad Afg'on. Muhammad Afg'on, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshi bo'lsangiz, yaxshi yuribsizmi? Kattakon rahmat, Muhammad Afg'on. Mana Afg'oniston milliy birdamlik hukumat tarkibida bir emas, bir necha bor. Oxirgi 3 oy, 4 oy ichida ziddiyatlar kelib chiqyapti. Avval ijroiya rais bilan, keyin jumhur rais birinchi muavini bilan. Sizning nazaringizda milliy birdamlik hukumat, mana hozir siz mardum saslarga quloq tutdingiz, Tahordan, Mozordan mardum xavotirda. Endi milliy birdamlik hukumat a'zolari ziddiyatga borar ekan, mardumni xavotirlarini qanchalik jiddiylik bilan inobatga olyapti, quloq tutyapti mardum xavotirlarga. Marhamat, Muhammad Afg'on. Bizani masalan hozir nima deyarman, endi bizlar tinchlikchi istaymiz, ammo buni yaxshi biladi. Xo'p, bizda masalan davlatimiz, ammo afg'onlar birga bo'lishini tinchlik juda ham yaxshida. Hozir ma'lum juda ham xavotirga masalan arnigodan boyat davlat tinch bo'lish, biroq yaxshi yashash juda ham yaxshida. Bizani shu fikrgamiz. Kattakon rahmat sizga, Muhammad Afg'on, fikrlaringiz uchun. Demak, Dubaydan tinglovchimiz Muhammad Afg'on edi. Demak, hozir biz Afg'oniston Bag'lon viloyatidan tinglovchimiz Nuriddin Murodiy bilan bog'lanamiz. Endi Nuriddinjon, bu milliy birdamlik hukumat tarkibidagi so'nggi ziddiyatlar, mana Afg'onistonda amniyatiy vaziyat jiddiydan chiqib borayotgan, iqtisodiy, ijtimoiy, maishiy muammolar dolzarb bo'lib turgan bir vaziyatda o'rtaga chiqyapti-da. Siz nazaringizda, mana hozir tahlilchilar aytishyapti, undan ko'ra bular Afg'onistonda bo'y ko'rsatgan muammolarga e'tibor qaratgan tuzuk edi, bu ziddiyatga borgandan ko'ra degan fikrlarni sohir etishyapti. Siz nazaringizda bu fikrlar qanchalik to'g'ri endi? Assalomu alaykum, salom sizlarga va manlaringiz tamom eshitishlarga salom qilaman. Mana bu navbatimda nazarimda bir o'rda milliy hukumat va birdamlik hukumatida aytishim bo'lsa shuki, biz millat ya mardimi Afg'oniston har har zamon kimitadi, biz xavotirga ko'zga qolamiz. Siyosatini ko'ramiz, siyosatlari bu siyosat noto'g'ri siyosat bizga. Bir noto'g'ri siyosatlarda ish bor. Iqtisodiy masalalarni ham ko'ramiz. Xeyli insonni nigaron qilamiz. Bir oyimizni ham nigaronmiz. Shunaqa. Va shu zamonda ham mana birinchi o'rinbosar janob Abdurashid Do'stov va janob Dr. Sayyid Ashrafxonning o'rtasida tushgan bir muammolar ham biz millat bir xavotirga tayyorlagan. Shuning uchun biz ham oyandamizni hech o'ylamaymiz, oyandamizdan yaxshiroq bo'lsa, oyandamiz shayad biz aytamizki, yomonroq bo'lsa va urushlar ham ko'payishi bir ham bekor. Shuni xavotirga qolganmiz. Kattakon rahmat sizga, Nuriddin. Demak, Bag'loddan tinglovchimiz Nuriddin Murodiy edi. Eslatib o'taman, siz Londondan jonli ravishda uyushtirayotgan so'z sizga barnomamizga quloq tutyapsiz. Mavzuyimiz milliy birdamlik hukumat tarkibidagi so'nggi ziddiyat va buning ehtimoliy oqibatlari tahlili. Agar bu xususda fikrlaringiz bo'lsa va ularni biz bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lsangiz, demak, Facebookdagi sahifamizda o'z kontakt nomlaringizni qoldirishingiz mumkin yoki o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Biz barnomamiz imkon bergan darajada ularni o'qib eshittirishga harakat qilamiz. Demak, barnomamiz davom etadi. Va hozir biz, demak, Svizerlanddan tinglovchimiz Hoji Muhammad Ayub Mavloniy bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum, hoji aka. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Endi agar Afg'oniston tashqarisidagi muhojiratda bo'lgan afg'on mardi nazarga tulsa, ular Kobuldagi so'nggi vaziyatdan, milliy birdamlik hukumat tarkibidagi mavjud siyosiy inqirozdan hozir qanchalik xavotirda? Marhamat, hoji aka. Shunda ko'rib turibmizki, Afg'oniston muhojirlari Svizerlandda, boshqa ulkalarda hamchinon bir oz mushkil bilan mavjud bo'lgan. Bu Afg'oniston kattakonlari bizlarga so'ylaydiki, sizlar tas Afg'onistonga qaysin, bularni muvaffaqiyat beradi Afg'onistonga qaysin. Afg'onistonga hozircha ko'rib to'xtab, biz
Jarnal Abdurashid do'stim farzandlari bilan albatta urush boshiga borar. Bir kattakonimiz bizlardan xizmat qilsa, difo qilsa, vaqtiga xizmatni ko'rmay bir tedod vatandoshlarimiz xohlaydiki bir odamni bir kattakonimizga ehtirom izzat qoyil emas. Pashtun, tojik, o'zbek, azora bo'lganda Afg'onistonga bu ila narsalar ko'p bo'lgandi. Shunda bizlar bo'lgan musofir kishvarlarga albatta ya'ni mavjud vaziyat sizlarni ortga qaytishdan cho'chityapti. Qo'rqayapsizlar. Oyandalaringizga ishonmaysizlar. Afg'oniston oyandasiga ishonmaysizlar, to'g'rimi? To'g'ri. Afg'oniston oyandasiga hech vaqt bizlar ishonmaymiz. Bunda davlat muvaffaqiyati tillar afg'on mojirlarini past Afg'onistonga evarib qo'yib turinglar. Bizlar shunda qo'rqamiz. Afg'on mojirosiga Afg'onistonga borsak bizlar nima ishlar bilan chalishsak. Kattakon rahmat sizga fikrlaringiz uchun. Demak, Svizzerlanddan tinglovchimiz Hoji Muhammad Ayub Mavloniy edilar. Demak, biz hozir Turkiyadan tinglovchimiz Karimullo Uyg'oq Qaytmas bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum Karimullo. Assalomu alaykum. Qizim, salomlarim barcha tinglovchilarga va sizlarga. Men orqali arzurum Turkiyadan salom yo'llayman. Kattakon rahmat sizga. Endi mana Turkiya Afg'onistonga qardosh bir o'lka. U yerdagi afg'on mardimini soni ozmuncha emas, kor bilan borgan, tahsil bilan borgan. Ular so'nggi vaziyatdan qanchalik xavotirli? Ular qanchalik bu muammo tezlik bilan hallini topsin, tomonlar murosaga borsin deyishyapti va murosa yo'lini nimada ko'rishadi? Endi bir fikrlarga quloq tutsak, Karimullajon, umumiy qilib aytib bersangiz. Rahmat. Endi ko'ringki, bu butun Afg'oniston ichkarisida va tashqarisida bo'lgan vatandoshlarimiz bu hozirgi vaziyatdan hozirgi qarshiliklarga kelgan bundan hammasi xavotirda. Mana biz o'zimiz tashqarida turib bu vaziyatdan xavotirda. Endi xavotirlar nima bilan bog'liq? Nimadan xavotirda? Xavotirlari bundan ko'pki, agarda urush ko'payib boraversa, boshqa vatandoshlarimiz, yigitlarimiz hozir bo'lishi kerak, iqtisodiy kerak. Dushman uchun yo'l ochilishi kerak. Yana Afg'oniston Tolibon qo'liga tushsa, boshqa dushmanlarni qo'liga tushsa, yana vatanimiz yana eski davrda ko'p muhojir bo'lishimizga xavotirlari vatandoshlarimiz keltiryapti. Mana biz o'qib turibmiz. Kelajakda bu o'qigandan keyin agar vatanimizga borib xizmat qilmasak, vatanimizga vaziyat yomonlashsa, qanday qilib qayerga borishimiz kerak degan butun tashqaridagi vatandoshlarni zehnida mana shu fikr aylanadi. Kattakon rahmat sizga Karimullajon. Demak, biz hozir Skype orqali boshqa bir tinglovchimiz bilan bog'lanishga harakat qilib ko'ramiz. Assalomu alaykum. Bo'pti, assalomu alaykum ustoz. Demak, biz hozir Skype orqali siyosiy tahlilchi mehmonimiz sirtdan, demak, Fazil Ahmad Burgu janoblari bilan bog'lanamiz. Endi ustoz, milliy birdamlik hukumati saflarida bu kabi ziddiyat birinchi marta yuz berayotgani yo'q. Avval ijroiya rais bilan, mana yaqinda ko'rdikki, jumhur rais birinchi muavini bilan. Nimalar sabab bo'lyapti siz nazaringizda bu kabi holatga? Va ularni da'volarini, bayonotlarini qanchalik asossiz deyishimiz, noqonuniy deyishimiz to'g'ri bo'larkanki, bu bundan 2 yil avval imzolangan shartnomada ko'zda tutilgan, nazarda tutilsa. To'g'ri, hammadan oldin shuni aytish kerakki, mavjud hukumat Afg'onistonda rejalangan mavjud hukumat qonuniy bir poygohi yo'qdir. Shu ma'nodagi, masalan, ijroiya riyosati bir tavofiq bilan, bir ikki rahbarni tavofiqi bilan va Amerika Birlashgan davlatlarini bir miyonjigarligi bilan o'rtaga kelgan bir davlat, bir hukumatdir. Dar haqiqat bu tamoman bir lekin ustod, ayni shu bitim tomonlar rozi bo'lgan ayni shu bitimda kelasi 2 yil ichida, ya'ni milodiy 2014 yil september oyida aytilgandiki, kelasi 2 yil ichida loyiha yerga chaqirilsin. Shunga muvofiq, demak, barcha maqomlarni vakolatlari, salohiyatlari ijroiya raisi dohil bosh qonunga muvofiq belgilansin deyilgandi. U holda nima uchun loyiha yerga chaqirilmayapti? Asosiy qiyinchilik shu loyiha yergani soxtoriga bordir. Asosiy qiyinchilik loyiha yergani soxtoriga shu ma'nodagi loyiha yergani tashkilini agar biz nazarga tutsak, shu ulusvorliklar shurosi doir bo'lishi kerak.
ya'ni bir qismati ulusvorliklar shurosidan, bir qismati viloyati shurodan va shulardan tashkil topishi kerak va boshqa tomondan mavjud parlamentni, mavjud ulusi jirgani ham shu qonuniy me'yori pura bo'lgan. Bu xususga endi hammadan ustod, oldin ijroiya raisi bayonotlariga nazar tashlansa, jumhuriyat birinchi ma'muriy bayonotlariga nazar tashlansa, ularning asosiy talabi birlamchi talabi loyiha jirga chaqirilishi, to'g'rimi? Endi mavjud vaziyatdan kelib chiqib aytayotgan bo'lsak, hozir bo'y ko'rsatgan bu kabi muammolarni hal yo'li yechimi endi nima bo'ladi sizning nazaringizda? Xo'p, buni hal yo'li farqli shaklga to'g'ri bir dastur, ya'ni tezlik bilan ulusvorliklar shurosi intixoboti saylovlari bo'lishi kerak, undan keyin mashru bir parlamon bo'lishi kerak, undan keyin loyajirga chaqirilishi kerak va Afg'onistonga ba'zi mulohizalar bor, markaziy hukumatni, ya'ni hukumatni inhisoriy bo'lganligi xususiga bir sizlar mulohizalar bor. Bu birgina saylov to'g'risidagi qonunni qanchalik og'riy sarson bo'layotgan ikki o'rtada nazarga tutilsa, bu jarayon endi siz nazaringizda qanchalik tezlikda amalga oshar-kin? Xo'p, buni bitta mavzu bordir. Bu agar shu bo'hrondan ko'ra haddiyaqal boshlanishi mavjud bo'hrondan ko'ra yaxshi. Hech bo'lmasa, ya'ni Afg'oniston nizomini, Afg'onistondagi o'sha e'tirozlar bo'lib turgan e'tirozlarni kamayish uchun bir adaqal markaziy hukumat ham bir silsila qadamlarni otishi kerak bo'ladi bu yerga. Ammo mutaassifona markaziy hukumat ham bu e'tirozlarni kamaytish xususiga hech qanday bir qadam qo'ymayotibdi. Bu qadam qo'ymaydi. Lekin mana biz xabarlab oldik. Birinchi muavin bilan telefon orqali muloqotlar bo'lgani, talablar, istaklar inobatga olingani, haqli ekani bu bayonotlarni, bu umidbaxsh qadamlar emasmi sizning nazaringizda? Bu bitta mavzu bor. Bu hukumatni, markaziy hukumatni mukallafiyatlaridan bittasi. Markaziy hukumatni yo raisi jamhurni hidoyati bilan birinchi o'rinbosar fikr qilingki, qo'rmochgan noam mantiqaga ketadi, u yerga bir silsila sahlangonliklar shu hukumatni u yerdagi kattakon rahmat sizga ustod, fikrlaringiz uchun, sirtdan studiyamiz, barnomamiz mehmoni bo'lganingiz uchun. Demak, biz hozir Afg'onistondan siyosiy tahlilchi, shu bitim imzolanishida bevosita ishtirok etgan tinglovchimiz, sirtdan mehmonimiz Sardor Rahmon o'g'li bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum Sardor aka. Assalomu alaykum sizga va sizning eshitguvchilaringizga salom arz qilaman. Kattakon rahmat Sardor aka. Shu bitimda mana hozir ustod bilan ham gaplashdik. Bu loyiha jirga chaqirilishi 2 yillik muddatni ko'zda tutgandi. Endi nima bo'ldi? 2 yillik muddat o'tdi. Bu bitim yaroqsizga chiqdimi? Yo hali ham o'z kuchiga egami? Xo'p, albattaki do'stlarimiz aytgandek, yani bu bitim yo muqovila faqatgina 2 yil muddati uchun yo 2 yil zamoni uchun imzolangan edi va 2 yil orasida boyat o'sha buyuk jirga yo loyiha jirga deyilgan tuzum boyat o'rtaga kelsa edi va uni asosida Afg'onistonning asosiy qonunida ba'zi bir tag'yirotlar va değişiklikler kelib va onun asosida Afg'onistondagi nizomni bitim hali ham kuchda, Sardor aka, bitim hali ham kuchda, yaroqsiz emas, bitim ishdan chiqmadi, kuchda bitim. Hello. Sardor aka, bitim hali ham kuchda demak, to'g'rimi? Yo'q, qonuniy lihozdan kuchi yo'q, faqat chun Amerika va boshqa Afg'onistonning do'st ülkeleri mana shu hozirgi milliy birlik hukumatini himoyat qilganlari uchun ya'ni shunday fikr bo'ladiki, bu muvofiqatnoma hozir ham ishda deb. Holbuki qonuniy nuqtai nazardan qaraganda bu Sardor aka, endi bu bitimga Amerika tomoni ham, Birlashgan Millatlar tashkiloti ham katta umidlar bildirgandi. Siz nazaringizda nima uchun aynan shu shart amalga oshmadi? Sabablari nima? Xo'p, sabablari shuki, Afg'oniston hokimiyati faqat qonuniy yo'llardan bilan davom etish uchun unchalik aloqa ko'rsatmadi. Chunki qonuniy yo'llar bilan agar
hozir ki davlat hozir ki tizim davom etsa-da hozir ki problemlar yashamasdi, hozir ki bo'hron o'rtaga chiqmasdi, chunki hozir Afg'oniston xalqi va Afg'oniston kuchlari biladiki hozir endi Sardor aka mavjud vaziyat ko'ryapsiz, milliy birdamlik hukumat tarkibida ustma-ust ziddiyatlarga sabab bo'lyapti, olib kelyapti, avvalgi jiroy rais bilan, keyin jumhuriyat birinchi muovini bilan, endi nima qilmoq kerak? Amerika tomoni, xalqaro hamjamiyat bunga tavajjuh qaratish kerakmi? Hozir Afg'oniston masalasi ko'proq bu bitim masalasi emas. Afg'oniston masalasi ko'proq qudratni jiddiy bir shaklda qavmlar o'rtasiga taqsim bo'lmasligidir. Va xususan qudratni bir elda yoki bir qo'lda. Muammo ma'lum. Sardor aka, muammodan chiqish yo'li nima bo'ladi endi hozir? Bitim qonuniy kuchga ega emas, nima qilmoq kerak? Xo'p, albatta ki, qudratni bir shaklda Afg'oniston xalqlari va Afg'oniston kuchlari orasida taqsim qilish va jiddiy bir shaklda o'sha qonuniy ishlarni va qonuniy mukallafiyatlarni yerga keltirish. Chunki qay yo'l bilan, Sardor aka, qisqa qilib aytsangiz, qay yo'l bilan, yo'li nima bo'ladi buni? Yo'li faqat davlat o'z mukallafiyatiga, o'z vazifasiga amal qilsa, chunki davlat mukallafiyatiga amal qilmas zamonda hech bir narsani ham bajarib bo'lmaydi. Kattakon rahmat Sardor aka, fikrlaringiz uchun. Amniyatini ta'min qilsa va amniyat ta'min bo'lganda boshqa ishlar bajarilaveradi. Kattakon rahmat Sardor aka, fikrlaringiz uchun. Sirtdan mehmonimiz bo'lganingiz uchun. Demak, biz hozir bu xususda afg'onistonlik xotin-qizlarni xavotirlariga, fikrlariga quloq tutish uchun Afg'oniston shimolidan tinglovchi Mag'fira Samimiy xonimlar bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum, Mag'fira opa. Mag'fira opa, assalomu alaykum. Mag'fira opa. Kechirasiz, demak, biz line qata bo'lgani uchun Afg'oniston shimolidan boshqa bir tinglovchimiz Fulatbek bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum, Fulatbek. Assalomu alaykum. Endi Fulatbekjon, vaziyat shunday davom etadigan bo'lsa, agar tomonlar murosaga bormasa, buni oqibatlari qanday bo'lar ekan siz nazaringizda va qanchalik bilan, tezlik bilan, jadallik bilan bu muammo o'z yechimini topish kerak siz nazaringizda, Fulatjon, marhamat. Faqat salom mujaddal taqdim qilaman tomon millati bizga. Va birinchiga bizni xosimiz, u mardimimiz va xosimimiz shu yerga bir tashkil bo'lsa, ta'dil qonun, ta'dil asosiy qonun asosiy avonsiga qo'yib bo'lsa, ta'dilniki ta'rif asosiy qonun asosiy afg'onistonda albatta bo'lmasa, hukumat asosiyasi bo'lmasa va xosmadim eshitilmasa, agar birinchi qovichi o'rin bo'lsa, xohishlarim shunday edi, millat mardim tabor va xusus mardim afg'oniston xohishi kerak, har qanday hukumat va xusus muoniyat va xusus rais jamhur va rais ijroya vazifalarni biz mushaxas qilish kerak. Mashg'ulot ishlari nima bir istisnor shaklga va shakli mushaxasga bo'lib qolgan vazifa uchun mustaqil buzurg kattakon kattakon rahmat sizga Fulajon fikrlari uchun. Demak, biz Mag'firat Samimiy xonimlarga yana qaytib ulanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, Mag'firat opa. Assalomu alaykum. Mag'firat opa, mana Kobuldagi so'nggi vaziyatdan, milliy birdamlik hukumat tarkibida vujudga kelgan navbatdagi ziddiyatdan afg'onistonlik xotin-qizlar, ayniqsa faol xotin-qizlar qanchalik xavotirda? Ular nazarda bu muammo qanday tus olar ekan? Qanchalik o'zimni yechimini topar ekan? Marhamat, Mag'firat opa. Tashakkur sizdan. Baxtirki, bu hamma dunyo ham biladiki, chun hukumat markaziy va'doiki ma'lumot berilgan edi, o'sha va'dalarga vafo qilmadi. Mana shu mushkulotlarga ijod bo'lgan voqean xususan xotin-qizlar xeyli bu bobatdan xavotirdaki, nega va agar bu muammo hal bo'lmasa, qilamanki vaziyat Afg'oniston yaxshi bo'lmaydi. Oyinda Afg'onistonda biz fikr qilamizki, shart bir sinchlar mushkulotlar ijod bo'lsa u va bu bobatdan tamoman mazmun Afg'oniston hamma xususan xotin-qizlar bu bobatdan xeyli nigaronlik ko'rsatadi. Kattakon rahmat, Mag'firat opajon fikrlari uchun. Demak, barnomamiz nihoyada, biz Skype orqali eng so'nggi tinglovchimiz bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Ulug' Tengitola oti bilan sizga, siz orqali hurmatli tinglovchilarga qizg'in salomlarimni yo'llayman. Kattakon rahmat, agar qisqa qilib javob bersangiz, shu mavjud ziddiyatda o'zini hal yechimini topishiga ishonasizmi? Vaziyatingizga tushib, tomonlar murosaga borishiga ishonasizmi? Va bu nimaga bog'liq sizning nazaringizda, marhamatjon? Bunday bir holatga ishonamanki, shu milliy birdamlik hukumat doktor Soyib Ashraf G'ani
shu saylov paytida saylov vaqtida aytgan shiorlari va bergan va'dalari amalga oshirilsa bunday muammolar tez arada hal bo'lishi va oshirilishiga o'z ishonasiz. Oshadi deb ishonasiz. Bir holatga ishonamanki, bu telefon orqali tamoslar va boshqa kabinani vazirlari Sibirxonga keladi. Kattakon rahmat sizga. Shu yerda barnomamiz o'z nihoyasiga yetib boryapti. So'zingizni bo'lishga majburman. Reja barnomamizda shu yerga yakun yasaymiz, ammo Facebookda biz bilan birga qoling. Xayr, omon bo'ling. Oqshomingiz osuda, xayrli va tinch o'tsin azizlar. Billajon? Naqa billajon? Kechirasiz, demak, biz Facebookdagi jonli muloqotimizni davom ettiramiz va afg'onistonlik faol Mahfrat Samimiy xonimlar bilan qayta bog'lanamiz. Mahfrat opajon, mana siz juda ham umidbaxsh fikrlarni izhor etdik. Izhor etdingiz, endi siz nazaringizda bu umidbaxsh fikrlar o'zini qanchalik amaliy ijrosini toparkin? Qanchalik ishonsa bo'larkin shunga? Tashakkur sizlarga. Bahotir aziki, davlat markazidan tavajjuh qilamizki, bu muammoni ilgarini olsinki, agar bu agar bunga tavajjuh qilmasalar, demakki, xeyli mushkulda ijod bo'ladi. Bu aslida ko'proq endi sizning nazaringizda tasavvur qilingki, Afg'onistonda amniyatiy vaziyat jiddiyizdan chiqib boryapti, toliblar qarshi hujumga o'tyapti, doi jangarlar faollashyapti degan xabarlar olinyapti. Ustiga ustak bekorlik, muxadra moddalarini qochoqchiligi bilan bog'liq ahvol, Afg'oniston bo'y ko'rsatib turgan muammolar ozmuncha emasda, siz nazaringizda milliy birdamlik hukumati, masalan, kimning qudrati qanday bo'lishi kerak degan masalaga tavajjuh qaratgandan ko'ra, eng avvalo shu Afg'oniston qarshisida bo'y ko'rsatgan muammolarga tavajjuh qaratish ma'qul emasmidi sizning nazaringizda? Chunki bu Afg'oniston amniyati uchun, oyandasi uchun muhim emasmidi? Agar ko'plab tahlilchilarning fikrlariga quloq tutilsa, Mahfrat opa. Bahotirki bu aslida qismat ta'min amniyatga ko'proq reytiamni tavajjuh qilsinki, agar ta'min amniyat o'rtaga kelmasa, fikr qilamanki, vaziyat amniyatiy ruba xarobli ro'z-ba-ro'z xarob bo'lib ketadi. Agar bu aslida tavajjuh bo'lmasa, fikr qilamanki, xeyli mushkulda ijod bo'ladi va mardum noroz behat arki mahriya qatirib ketyapti va kasalarga imkonoti bor, ular o'zlarini boshqa mamlakatlarga ketyapti va ko'rabizki, mamlakatdan xorijga ham ketganlar qancha nafar yillarga o'ladi, manzaga o'ladi, daryolarga g'arq bo'ladi. Mana bu holatdan bu raisga bunga tavajjuh qilsaki, son mardimni bu holatdan ijod bo'lsa, bu ko'rabizki, kishilar xorij ham ular jaksiy Brukselga ham o'rgatilishi bir mavjudin ketganlar pas va pas Afg'onistonga kelsa va bugungi ko'rasiz, vaziyatni Afg'onistonga xarob va mardum bu holatda mardum ro'z azarxon nafar o'ladi. Bu chunki bular ham kelishib ham katta bir problem ularga va ham vaqtdan ketishlarga ham ko'p katta-katta mushkulga mardum duchor bo'ladi. Kattakon rahmat, Mahfrat opa, fikrlaringiz uchun. Sirtdan mehmonimiz bo'lganingiz uchun. Demak, biz hozir Skype orqali boshqa bir tinglovchimiz bilan bog'lanamiz. Abdulbasir, assalomu alaykum. Abdulbasir, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qardoshim, yaxshi borsizmi? Joningiz jo'rmi? Kattakon rahmat sizga. Abdulbasir, mana hozir eshitdingiz barcha mehmonlarimizni, tinglovchilarimizning fikrlarini. 2 yil avval imzolangan bitim o'zini qonuniy kuchini yo'qotgan. Bu bitimga Amerika va Birlashgan Millatlar Tashkiloti xalqaro hamjamiyat vositachilik qilgandi. Endi siz nazaringizda hozir Kobulda bo'y ko'rsatayotgan vaziyatga xalqaro hamjamiyat, Amerika, Birlashgan Millatlar Tashkiloti qanchalik jiddiylik va jadallik bilan tavajjuh qaratish kerak? Marhamat. Avvalan assalomu alaykum sizga, tamomi eshituvchi yo ko'ruvchi aziz vatandoshlarimga, butun Afg'oniston va Afg'onistondan tashqari vatandoshlarga. Sorasiga, Afg'oniston bir turli vaziyatlarga duchor yegan chiqiblar hozirga. Masalan, bebarnomaliklari bor. Xo'p, bu bebarnomaliklar albatta yel oladi yo yo'l oladi. Lekin masalan hozir ko'ryapsiz, bir buhroniy vaziyat vujudga endi sizning nazaringizda hozir xalqaro amaliy yordam qarashing, mana siz shunday davlatlar masalan milliy davlat ham
bir oromlik, sulh, tinchlik keltiraylik deb hech bir qachon bular nima qilgani yo'q. Kattakon rahmat sizga fikrlaringiz uchun. Demak, biz hozir shimoliy biz bilamizki, so'nggi paytlarda amniyatiy vaziyat izdan chiqib boryapti. Endi Faxriddinjon, agar hozir milliy birdamlik hukumati salbiy ta'sir qilarkin. Faxriddinjon, marhamatjon. Assalomu alaykum. Salom tarqataman BBC Afg'oniston o'zbek tinglovchilariga. Ikkinchidan bu Sayyid Abdurashid Do'stov talabchilarki shimoliy viloyatlar jumladan Afg'onistonda amniyat Endi butun Afg'onistonda amniyatiy, butun Afg'oniston bo'ylab amniyatiy vaziyat izdan chiqib boryapti-da Faxriddinjon, bekorlik ham, bu yoq iqtisodiy muammolar, nochorlik, ha? Mardim shu masalaga, mardimni agar shu xususdagi xavotirlari jiddiy inobatga olinmasa oqibatlar nima bo'lar ekan sizning nazaringizda Faxriddinjon? Bu qavmlarga qarshi katta-katta nimalarga qarshi nafarlar tayin qilgan bunlarga yaxshi birlik va katta-katta tabi butun Afg'onistonda har viloyatda katta-katta elchilarga tayin qilgan katta-katta odamlar kattakon rahmat sizga Faxriddinjon. Biz laynni kayfiyati yomon bo'lgani uchun tinglovchilarimizdan uzr so'ragan holda barnomamiz nihoyasida Turkiyadan siyosiy tahlilchi tinglovchimiz, sirtdan mehmonimiz Abdusalom Osim janoblari bilan bog'lanamiz. Abdusalom aka, assalomu alaykum. Menga balo. Sog' bo'ling, salom sizga ham. Mana hozir siz sirtdan mehmonlarimiz, tahlilchi mehmonlarimizning fikrlariga quloq tutdingiz. Agar ularning so'zlariga tayanilsa, demak, bundan 2 yil avval imzolangan bitim qonuniy kuchini yo'qotgan. Mavjud vaziyat bunday. Endi siz nazaringizda xalqaro hamjamiyat hozir qo'ldan nima keladi? Nima qila oladi? Vaziyatni o'nglash uchun va ularning ishtiroki qanchalik lozim hozirgi vaziyatda? Aslan hammaga belliki bir mamlakatda nizomini, hukumatini, davlatini tuzi ishlamog'i uchun va uni mamlakatga mu'assir bo'lishligi uchun bir qonun lozim va u hukumatda qonunga asosiy qonunga mos tuzalmasi lozim. Kiber mastava mutasaffona bilasizki bu hukumat vaqtiki bu saylovlar xatm bo'ldi. Afg'onistonga qarib ediki bir siyosiy bo'hron o'rtaga kelsa, bu siyosiy bo'hrondan nijoti uchun ham mardum qabul qildi, ham taraflar qabul qildi. Amerikani vasotati bilan Jon Kerrini kelishimidan bo'ylab bir hukumat qurildi. Buning uchun bilasizki, bir hukumat vaqtiki qonuni asosiga mos va muvofiq bo'lmasa, uni ishlarini ko'p muvofiq ilgari ketishligi biroz qiyin. Lekin Abdusalom aka, mana oradan 2 yil o'tib, o'sha siyosiy bo'hronga o'xshash kayfiyat muhit, vaziyat, holat qayta-qayta bo'y ko'rsatishga o'tib ketdi. Endi nima qilmoq kerak? Muammoni hal etish yo'li bormi sizning nazaringizda hozir qonuniy yo'li bilan? Albatta, bir yo'li shu edi-ki, Loyajirga o'rtaga kelsa edi. Siz bilasizki, lekin tasavvur qiling, mana Loyajirga chaqirilish uchun qanchadan qancha bosqichlardan o'tilish kerak. Intixobatlar bilan bog'liq, u jarayon talab qiladi, vaqt talab qiladi. Afg'onistonda qonun asosiga qarasa, faqatgina raisi jamhurda vazifalari qonun asosiga berilib bo'lgan. O'rga shuroi ijro raisi ijroya degan qaysi bir vazifa yo'q va ma'mullarga ham qaysi bir vazifa mushaxxas bo'lgan emas. Buning uchun ko'p bola zirakona bundan raisi jamhur istifoda qilib turgan, faqat qudratni inhisor qilib turgan har qancha boshqa kishilar, boshqa mamlakatlar vasotat qilsa, yovuzi bir miqdor initof parizli ham ko'rsatmoqchi bo'lsa, men fikr qilamanki, bu qonun asosidan foydalanib o'z nafiga buni yaxshi yuritadi va buni yaxshi olib boradi. Endi vaziyatni o'nglash hozir kimning qo'lida bo'ladi? Milliy birdamlik hukumati a'zolarining qo'lida bo'ladimi, jumhur rais boshlik yoki xalqaro hamjamiyatni ishtiroki aralashuvi lozim bo'larmikin? Yana Amerika ko'makka kelish taqozo etilarmikin? Birlashgan Millatlar tashkiloti bilan ustod.
خب البته همیشه نما اوچن بر دولت بر حکومت بر ملت مونگه محتاج برسن که همیشه خارجی کلی بولارن مشکلن قینچیون حل قلسه الگره ملتیم که البته باشکه مجبوری بولده بر سیاسی بحران قریبه که افغانستان یه ارتایه کلسه منش ملی بردملک حکومت ارتایه کلده حالا برگه فقط که نه ملت مردم شورا و لویجرگه قلالده که بونه البته رهبرلرده سمیتی منم خصوصا رئیس جمهور سمیتی منم bu müşkil hal gösteriyor. Başka surette ben fikir kalamam ki her kanki ki başka devletler, başka kudretler, Amerika bile bu mavzuya müdahale kılabilirse bu tugun kubrak, mahkemrak bile de bunun açılış bir yolu ben yok etmişim. Kattakon Rahmat Sizge Türkiye'den siyasi tahlilçi Abdülsalam Asım bilen sohbetimiz yedi. Rahmat Sizge Katta. Demek biz en son gide tingle açımız Rahın Alveda bilen bağlanamız Rahın Can. Hamma tahlilchilarimizni mardum fikrlarga quloq tutdingiz. Bu muammoni qonuniy halli yo'li bor deyishyapti. O'zi shunga ishonasizmi? Qonuniy yo'lda bu muammo hallini toparmikin Afg'onistonda? Bu yaqin oyatda fikringiz qanday? Eng so'ngida marhamatjon. Salom sizga va barcha aziz tinglovchilarga. Xo'p, avvalan bizlar aytamizki, qonuniy yo'li bor deb. Ammo bir hukumatki o'zi bir qonunga ustuvor bo'lgan bo'lmasa, bunga ham joyiki bo'yat qonundan, majroiy qonundan kelsa, mani fikrimcha aslan yo'q. Nima uchunki hukumat o'zi g'ayriqonuniy kelgan. Asosi bir tavoqnoma. Hukumat ker oroy mardumga tavajjuh qilmadi. Mushojalar ko'paldi, o'zlari bir tavoqnoma bilan o'rtaga keldi. Bugun hamma fikr qilmaymanki, ro'y qonuniy bo'lsa, bularni oldiga albatta ro'y qonuni bor. Bular tasnim olsa, ijro qilamiz desa, ro'y qonuni juda ham ko'p. Ammo bular o'zlari qilmaydi. Nima uchunki hammasi bajoy aziki mardum Afg'onistonga xizmat qilaman degan vaqtga bular o'z manofsiga ko'proq tavajjuh qiladi. Kattakon rahmat sizga Rohimjon fikrlaringiz uchun. Demak, shu orada biz bilan Skype orqali boshqa bir tinglovchimiz bog'lanishga muvaffaq bo'ldilar. Demak, u kishi Izzatullajon. Assalomu alaykum Izzatulla. Alaykum salom, rahmat. Endi Zatullajon, mana eng so'ngida siz ham fikrlaringizni biz bilan o'rtoqlashing. Siz bu muammo o'zini yechimini qonuniy yo'lda, yechimini qonuniy yo'lda topishga qanchalik umid bor? Ishonasizmi shunga, jon, marhamat. Mana shu hozirgi shartlarga, shu paytlarga qaraganda Afg'onistondagi bir natija berishga ishonmayman men. Chunki ko'p yillardan beri bu ishlar bo'lib kelgan, haqsizliklar bo'lgan. Afg'oniston o'zbeklari va turklarga haq berilmagan. Men bittagina yo'lini faqat bir Gunay Turkiston va Safot shamol tarafida federali bir hukumatni qurishga natija ko'raman. Boshqa yo'li yo'q men uchun. Kattakon rahmat sizga. Demak, shu yerda so'z sizga. Londondan jonli ravishda uyushtirilayotgan va tinglovchilarimiz bilan muloqotimizga asoslangan so'z sizga barnomamiz o'z nihoyasiga yetib boryapti. Men ijodiy jamoamiz Feruz Rahimiy, Nasiba Abiyeva va Feruza Rahmon shu yerda sizlar bilan xayrlashib qolaman. Xayr, omon bo'ling. Oqshomingiz osuda, xayrli, nurli o'tsin. Yana shu to'lqinlarda qayta diydorlashguncha xayr, omon bo'ling.